السلام عليكم. السلام عليكم. سوزم ماشي بسم الله خالص نيتم خمرا نصب ايلس الله انام خاجر قلمن اتام خاجر قلمن Yaqında Telegram kanallarda bir video tarqaldı. Onda Baxtash tumanining Dung mahallasida istiqomat qiluvchi Avazbek Eshniyozov ismli yigitchaning qo'shiq hirgoy qilganligi keltirilgan. Biz hozir jamoamiz bilan shu xonadonga tashrif buyurdik. Mana yonimizda o'tirgan o'sha yigitchaning o'zi Avazbek Eshniyozov bo'ladi. Avazbek, assalomu alaykum. Hirgoyni jonli ijroda ajoyib olib boribsiz. Ayniqsa do'stingiz haqidagi qo'shiq juda ham boshqacha ta'sirli chiqqan. Yoshingiz nechida o'zi, Avazbek? 16 yosh. Qachondan beri hirgoy qilasiz? 3-chi sinfdan beri. 3-chi sinfdan beri. Bu borada maxsus ta'lim maktab ko'rganmiz musiqada hirgoyda o'zingiz qiziqib hirgoy qilasizmi? O'zim qiziqib ana qilganman shu paytgacha. Keyin 1-2 oy shu o'zimizda musiqa maktabiga qatnadim. Undan keyin hozir uncha shu kichikroq ana qilganim uchun o'zim qiziqib shu qo'shiqlarni hirgoy qilaman. Xo'p, sizdan tashqari ustozlaringiz aytdiki, she'rlar yozadi, rasmlar chizadi deb aytishdi. Rasmga ham sal o'zim qiziqqan shu chizaman, chiroyli bo'ladi. Lekin ko'pincha qo'shiqdan yaxshida. She'rlarni o'zim yozgan she'rlarimni ham qo'shiq qilib aytishga harakat qilaman. Shu mana artistlar qo'shig'ini ham shunga moslashtirib aytishga ya'ni shuni ham aytib bilamanda. Mana shu yo'qlab kelibsizlar, Allohga shukr. Shu bolam shu talanti bor ekan. Xudoyimga shukr. Bizlar ham shu hech buni narsaga nima qilmaydim. Shu bolam kasal bo'lib qoldi. Shu joy namozi yozib namoz o'qib boshladik bizlar. Shu Xudoyimga yetib bordiki. Xudoyga shukr, yaxshi bolam. Bolam 3 yildan beri doktorga olib boramiz. Buni boshdan kechirgan ota bilan keyin ena bilatdanmi? Shu Xudoyga shukr, yaxshi hozir. Bolam yaxshi, yaxshi deyapti doktorlarim. Asta oyoqqa turib ketadi, sekin-sekin ikkuna. Operatsiya mumkin emas dedi-da. Avvalambor shu bizlarni yo'qlab turgan Suyunov Mardon domlaga rahmat. Bizlarga ko'p yaxshilik qilyapti. Allohga shukr. Alloh turguncha tursin. Shu sizlarga rahmat. Bolam talanti bor ekan, Xudoy bergan talanti bu. Talant hech kim bunday nima bir xil bunday, bir xil unday, bir xil bunday. Olimda qo'shiqchilikdan talanti bor ekan. Allohga shukr. Rahmat sizlarga. Avazbekdagi bu iqtidorlarni qachondan boshlab siz boshladingizlar? Bir Samarqandga borib keluvdi. Keyin shundan keyin pichi nima qildik, qo'shiqqa ancha qobiliyati yaxshiga o'xshab ko'rindi. O'sha nima bo'lsa qo'llab-quvvatlab yordam qilaylik deb domlaga iltimos qilib, o'zi nima qilib uchrashib, o'sha telefon orqali nima qilib, ustozlar bayramini qo'shig'ini olib chiqamiz deb juda ham kuch sarflab nima qilib harakat qildik. Endi nima bo'lsa Xudo uzog'iga suyuntirsin. Shu qobiliyatidan Xudoyim o'zi juda ham katta e'tiborli bo'lib, shu yuksaklarga ko'tarilishini juda ham xohlayman. Shu uy ta'limida bo'lib qoldi. Uy ta'limida bo'lsa ham shu ijoddan to'xtagani yo'q. Shirgoy qilib yuradi. So'zim mashi bismilloh xolis niyatim hamroq nasib aylasa Alloh. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim, mehrim, ko'nglim, tarafim, farzim, qarzim, sharafim. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoida, menga eng ulug' foyda. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Dunyodagi ishim shu, bolalik xohishim shu, eng shirin tashvishim shu. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoida, menga eng ulug' foyda. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman.
farzandimga qarshi yaxshi niyat so'rayman. Alloh, nima bo'lsa tezroq oyoqqa turib sog'ayib, shu davralarga qo'shilib yurishimni juda ham xohlayman. Alloh hammadan rozi bo'lsin, shu farzandim ham tezroq oyoqqa turib maktablarga borib, do'stlari qatori chapqilib o'ynab kulib yursa, sizlardan baxtli odam bo'lmasa kerak. Ijodiga ham omad tilayman. 3 yildan beri o'sha kasallikdan o'zim uydanimda olaman. Shu maktabga bormasam ham uyga o'qituvchilar keladi. Menga dars o'tadi. Eng yaqin jo'ram shu Omad, yaxshi bola. Shu bilan yaxshi kelishaman ko'pincha. Keyin Javohir degan bola. Shu har xil zamonda shu o'tib ketgan paytda ko'rib turadi. Sog'liq so'rab turadi. Qiziqishdimi, havaskorlikdimi bir kuzatganday bo'ldik. Aynan qaysi xonadonlarni o'zingizga bir ustoz deb bilasiz? Botir Qodirovniki, keyin Sardor Mamadaliyevniki. Ey dostum, davlating imkoning bo'lsa, tulporing choparga maydoning bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin. Eng avval onangga yaxshilik qilgin. Mol davlatu baxting shular emasmi? Axir sening taxting shular emasmi? Axir sening baxting shular emasmi? Eng avval otangni qadrini bilgin. Eng avval onangga yaxshilik qilgin. Oppoq sochlarida sabr beshigin, ajinlar qatori jabr beshigin. Biz ochib yopmasak mehr eshigin, qarsillatib yopsak mehr eshigin. Gulgul ochilmasdan mehr eshigin, eng avval otangni qadrini bilgin. Eng avval onangga yaxshilik qilgin. Bugun qadaq tutib turgan dilbarlar, yiqilsang bir kunda tashlab ketarlar. Odam bo'lib ortga solgil bir nazar. Eng avval otangni qadrini bilgin. Eng avval onangga yaxshilik qilgin. Javohir, sizni avvaldek alohida bir yaqin do'stlar sifatida e'tirof etdi. Avval bilan anchadan beri do'stmisizlar? Va aynan qaysi jihatlarni hurmat qilasiz ko'proq Avazbekni? Avazbekni men yoshligidan o'zi birga o'sib katta bo'lganmiz. Har doim qishloqda birga o'ynaganmiz Avazbek bilan. Avazbek o'zi birga qo'shiq aytib aytganmiz. Avazbekni boshqacha hurmat qilamanda. Endi birga o'sib katta bo'lganmiz. Endi shuda birga o'ynab, birga kulib yurganmizda. Shunda farqi bor. Endi qo'shiqchi bo'lish orzularini aytardi. Endi yana shifokorlik orzusini aytardi. Birga mol boqib, qo'y boqib yurganda aytardi orzularini. Do'stimga endi o'z yo'lda ketish uchun shu nima kerak bo'lsa, har bir sharoitni yaratib berishni so'rayman. Masalan, qo'shiqchilik bo'lsa, qo'shiqchilikka bir joyda qo'shiq maktablari bor-ku. Shunda o'qishdi ularga voyna qilib bersangiz. Ayniqsa Avazbek boshqa uy tanimidagilarga qaraganda o'zining iqtidori bilan, o'zining intiluvchanligi bilan ajralib turadi. Bu nima deganda, u chunki shu paytgacha u maktabda hamma o'zlar do'stlar qatorida o'qib kelayotgandi. O'qib, bir davrada o'qib, ham sportda va har bir sohada o'zini ko'rsatishga harakat qilgan intiluvchan bola. U hozirgi paytda menimcha eng katta orzulardan biri qayta o'sha do'stlarning davrasiga qaytish bo'ladi. U juda ham xohlaydi. O'zim ham borib suhbatlashaman. Juda ham zerikkan kunlarda mashinada borib olib kelamiz maktabga. Olib kelganimizda boyagi xasta toyoqda keladi endi, o'zini toyoqchasida keladi, lekin o'sha do'stlari ham hurmat qilib kutib olgan taqdirda juda ham o'sha payt aytadi, ustoz, men qaytadan shular qatori yurishi, yugurishi, sportga qatnashishi, ertaga kelajakda vatanimiz uchun xizmat qiladigan farzand bo'lishni xohlayman deb juda ham katta umid bilan gapiradi.
iqtidoriga qarab hozirgi paytda bizani ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'zim direktor o'rinbosari bo'lsam, men bilan bir qatorda hozirgi paytda yoshlar ittifoqi yangitdan tashkil bo'lgan targ'ibotchi lavozimi bor. Targ'ibotchi lavozimida ham o'zini ishlari bilan nafaqat maktabdagi yoshlar bilan, o'quvchilar, iqtidorli yoshlar bilan, balki o'sha uy ta'limidagi o'quvchilar bilan, qolaversa mahalladagi ba'zi yoshlar bilan ham ishlar olib borilmoqda. Ularning iqtidoriga qarab kimdir rasm chizadi, kimdir she'r aytishi mumkin, kimdir qo'shiq, yana boshqa qandaydir mahoratlari bor, iqtidor bor. Iqtidorni yuzaga chiqarmaslik bu biz uchun katta halokatga olib kelishi mumkinda. Shuning uchun har bir o'quvchining iqtidoriga biz qiziqamiz. Uning iqtidorini olib chiqish bu o'qituvchini, ya'ni murabbiylarni vazifasi hisoblanadi, ham o'zimizning burchimiz hisoblanadi, ham oldimizga qo'ygan maqsadimiz ham shu. Maktabda endi alohida sovg'a qilishga hali imkoniyatimiz yo'q. Imkoniyatimizdan kelib chiqqan holda u nimaga qiziqsa o'sha aytaylik, doira bo'ladimi, nima bo'ladigan bo'lsa qo'limizdan kelgan barcha yordamni ko'rsatib kelamiz. Men shu Avazbekni 5-6 sinflarda sinf rahbari bo'lganman. Biz o'qituvchilar kuni bayramiga uni taklif qildik o'qituvchilar. Shu yerda kasal holatiga qaramay, shu hassa tayoqda bo'lishiga qaramay shunday bir qo'shiq aytdiki o'qituvchilar haqida. U yerda hamma qotib qoldi, hamma hayratda qoldi, keyin hamma qiziqib qoldi. Men buni payqaganimdan keyin men aytdim, uyda ta'lim olayotgan o'quvchi, uyda o'tirgan iqtidorli o'quvchi maktabdan, do'stlardan, bolalardan, jamiyatdan uzilib qolmasin degan maqsadda men unga e'tiborimni qaratdim, shunga nima qildim. Bir taklifim bordi, mana bir uy ta'lim olayotgan o'qituvchilar faqat tumanimizda, hamma uyda qolib ketayotganlarga biz e'tibor qaratishimiz kerak. Ularni ichida iqtidorlar bor, birov rasm tushirar, birov she'r aytar, birov qo'shiq aytar. Yana bir narsani xalq ta'limiga taklif qilyapman, fan olimpiadalari o'tkaziladi. O'ylab ko'rish kerak, uy ta'limi olayotgan o'quvchilar o'rtasida fan olimpiadalarini tashkil qilish kerak. Yuksalish umummilliy harakat doirasida biz mahallamiz tushdi shunga. Yevropa taraqqiyot bankidan keladigan pullar bular. Mana shu puldan 3,700,000 so'm kredit nima plastik kartochka ochib, plastikga tushirib berdik. Albatta buni sog'lig'ini tiklash uchun. Hozir aytishyaptiki, nogironlik nafaqasi tayinlangan edi, yaqindan uzildi deb. Bu yana davom etadimi? Nafaqalar davom etadi bu oilaga. Hujjatlarni topshiradi, davom etaveradi. Chunki bu oilada mana Avazbek anchadan beri mana shu suyak yemirilishi kasallik bilan yotibdi. Buni to'g'rilaymiz. Iloj boricha yordam qilinadi bu oilaga. Mahallada buni ko'rib kelyapmiz, qilib kelyapmiz. Homiylar tomonidan juda ko'p ishlar amalga oshirilyapti. Bunga ham amalga oshiramiz. Bu musiqa asboblari shunday nimalarni beramiz. Sharoitlarni yaratamiz. Endi yangi yildan keyingi amalga oshiramiz. Chunki yil yaqin bo'ldi, yangi yildan keyin bu narsalarga kirishamiz. Buni hammasini rejalashtirib amalga oshiramiz. Bu o'zimda aslida o'zi nima kasbim shu ustachilik. Bir joylarga borib, bir qayerda ish bo'lsa, shu chastna ishlaymizda endi. Mavsumiy ishda meniki ham. Shundan orttirib mol qildik. Xudoga shukr, 3 yildan beri olim davolataman. Mahalla ko'y yordam qilyapti qo'ldan kelgancha. Endi yaqinda bir nimaga Samarqandga nimaga ko'p tarmoqlarning direktori bir Shohrat aka degan odam hissiy klinika ochgan, shunga olib borib 20 kun har 6 oyda shu yerda yotadi. Har 3 oyda O'zbekiston bansasiga yotadi. Shunda hozirgisiga borganda, hozirgisiga aytganda uyda ozmoz, uy ichida unday nimada qo'ltiq tayoqni tashab o'ziga bitta tufli tikib bergan, ana shu tuflisini kiyib yursin degan. Lekin maktabga yoki boshqa joyga chop yurib ketish mumkin emasda hali bunga. Shunga hozir ozgina sharoitim yetmayapti. Endi yana fevrallargami, o'sha yanvar oxirlarigami ilmiy tekshirish bo'limiga olib borishim kerakda. Toshkentda Xo'ja Ahmad aka degan doktor bor ekan, juda ham kuchli doktor ekan, ortopediya institutida shu glavni zam glavvrach ekan. Shuni juda qo'li juda maqtayapti, shunga olib borishim kerak. Ulimni shu nimasi shu doktorga bog'liqda. Davolanish xarajati bega kuniga 120,000 to'laydimanda Samarqandga. 20 kun yotadi. Bir olishda 20 kun yotadi u. Qara shundayga o'zim hammasi endi doktorga borganingizdan keyin doktor qo'lga qaraydi. Bu u ko'p tarmoqlida yotishga yotadi, unga qaramaydi ko'p tarmoqlida. Bepul degan joylari bor, eshiklarga yozib qo'yibdi, bepul degan joylari bor. Bunda mehr bilan qaramaydi.
Şu oş avukatını berip koyadı, boldu. Şunu bilen künnü ötkezat da, ula ondaymaz. Hususuyla ondaymaz. Hususuyla 120 min pul beramiz. Hakikatta yondaşıp, mehir bilen karaydı doktoriyam. Şunası yaxşı. Sizlerden bir ultimas yordam. Şunga bir op varıp op kisem deymen. Şundan keyin biz aram nima bulamiz. Şunga qarab yana ish tutib ketaveramiz da, nima deydi, nima qoyadi bilmayapmiz da. Bu bolaning sog'ligiga kelsak, son suyagidan tug'ma yana yemirilish nimasi bor bolajani. Har yiliga masalan 2 marta ota-onasi o'zlari nima qilib davolatib keladi. Qo'pi tomonidan kerakli bo'lgan muolaja dorilariga kerakli bor birinchi yordamdagi dorilarimizni berib boramiz. Bunga yordam mana ota-onasi ham o'zlari ham nima qilib turib kartasiga yozib kerak dori-darmonni borini beramiz birinchi yordamda bor dori-darmonlarni. Buni kelajakdagi nimasi shu davolanib tursa bola yaxshi bo'lib ketadi. Kelajakda o'zini ham umidlari katta bolani ham yaxshi bo'lib ketadi nasib qilsa. Xudo xohlasa shu nimasi. Nomus bilan ori bo'lmas, otasini yig'latganni marakada o'rni bo'lmas, otasini yig'latganni dasturxonda noni bo'lmas otasini yig'latganni otaga doim so'zlar os nasihatin quloq os otaga doim so'zlar os nasihatin quloq os ozorlama ishing yurmas otasini yig'latganni ozorlama ishing yurmas otasini yig'latganni so'zlarida ma'ni bo'lmas osh tuzida ta'mi bo'lmas shaytondir izzati bo'lmas otasini yig'latganni otaga doim so'zlar os nasihatin quloq os ozorlama ishing yurmas otasini yig'latganni ozorlama ishing yurmas otasini yig'latganni